Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ravshan Behoniyoz. Hozir men uchrashuvdan kelyapman. Shu uchrashuvda shunaqa mana energiya oldim. Ruhlantirdi-da, shunga men aytdim, video yozamiz deb, shunga video yozadigan bo'ldik. Endi ikkita masala bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Birinchisi. Bizda uyimiz bor. Birinchi uylarimiz bor edi, bitta uyimizni Turkiyaga topshiramiz arendaga. Eri xotin o'zbek ayoliga uylangan, yosh yigit, firma ochgan. O'zbekistonda firma ochib, hozir Tashkent City, shuni boshqa kompaniyalar bilan ish olib boryapti ventilyatsiya bo'yicha. Shu qurilgan binolarda ventilyatsiya qurishyapti, santexnika, har xil anaqalar. Ну, qarang, O'zbekistonga kelib, sarmoya qilib ishlayapti-da bu odam. Hozir qiynalyapti, qanaqa? 2000 qancha dollar pul to'lash kerak ekan ro'yxatda o'tish uchun, viza olish uchun. Aytibdi, "Men pul tikyapman" dedi, "O'zbekistonga, men firma ochyapman, men odamlarni ishga olyapman. 2000 dollar yana pul to'lashim kerak" dedi. Hayron bo'ldim. Men oldin tushunmadim, aytdim, "Не может быть такого? Qanaqasi bo'ldi bu? Bu odam 2000 dollar bu O'zbekistonda firma ochib ishlab, ham 2000 dollar to'lar ekan deb surishtirdim. Tanishlarim bordi, "Ay, yerda, yo'qda, bu yerda surishtirsam, haqiqatan shunaqa ekan. Qanaqasi bo'lyapti? Prezident chet ellik odamlarni bizga taklif qilishyapti. Kelinglar, firmalar ochinglar, odamlarni ishga olinglar, ish joyi tuzinglar, odam kelib ish joylarini tashkil qilyapti. Yana 2000 dollar bo'yniga qo'yib qo'yapsiz. Adolatsiz bu." Shuning uchun bu odam har oy endi viza bolasi tug'ilguncha chet elga Qozog'istonga chiqar ekanda, Qozog'istonga borib, Qozog'iston qaytib, qarang, bir kun borish, qaytib kelyapti, vaqt endi qancha ovoragarchilik. Mana bu birinchi masala. Sal bo'lsa ham tepadagi o'tirganlar oldiga qarash kerak. Chet elliklar bu yerga kelib yashaymiz, pul tikamiz, deyishyapti, ularga bunaqa to'siqlar qo'yishyapti. Mana boshqa narsa yana hayron bo'ldim, boshqa narsaga mana ruhlanib ketdim. Endi bir necha marta shunaqa niyat bordi, yozaman, aytaman, o'zim blog odamlarim bilan, blogdagi odamlar bilan bo'lishaman deb. Bugun yana shunaqa bo'ldik deb so'rashayotganda har doim mani qo'limni o'padi. Bir-ikki marta men uyalib, o'zim bu organ borishga hozir uyalyapman. Endi yoshim katta bo'lsa ham baribir qo'lingizni cho'zganda bu odamni oladi, qo'lingizni o'pyapti peshonasiga tekizib. Men aytdim, "Unaqa qilma" dedim. "Mehmet, nimaga unaqa qilasan?" desam, "Aka" dedi, "biz juda ham yosh kattalarni hurmat qilamiz" dedi. "Shunchalikmi? Men senga aytdim, sen meni do'stimsan. Sen meni mijozimsan, sen menga pul to'layapsan. Meni o'pmagin, sen kelsam bilan mana bunaqa bizda O'zbekistonda boshqacha bo'ladi, mana bunaqa quchoqlashadi dedi yigitlar. Salom deyishadi" desam, "Baribir, xo'p" deb nechinchi marta bugun endi o'tirib gaplashib oldik. "Sizlarda shunaqami?" desam, "Ha" dedi. Men bu gapni eshitgandim masjidda. Endi juma namozida imom qaysi masjidda edi esimda yo'q, gapirganlar ota onaga, kattalarga hurmat haqida mana shunaqa misol keltirgandi. Savol tug'ilyapti. Mana bunga aytdim, biz ota onamizni qo'limizni qo'llarini o'pmaganmiz. Men bilmayman, boshqalar balki shuni qiladi, men masalan shuni qilmaganman. Hozir men afsuslanyapman, yoshim 65da, ota onam yo'q. Rahmatli ota-onam qo'llarini o'pmaganmiz. Xayolimizga ham kelmagan. Keyin ko'p odamlar erganardi. Erganadi ota-onani qo'lini o'pishga erganadi. O'zingizlarga savol beringlar. Sizlar ota-onani qo'lini o'pganmisizlar? O'pganda peshonaga tekizib. Men bu narsani Malayziyada ko'rgandim. Endi o'yladim, Malayziyada
boshqacha endi odamlari ham musulmon ular. Shunchalik hurmat ekan, hurmat qilar ekan deb. Endi Turkiyada juda ham kuchli hurmat ekan ota-onaga nisbatan. A biz musulmon emasmizmi? Biz ota-onamizni hurmat qilmaymizmi? Yosh katta odamlar mayli-yu, yosh katta odamlar begonada umuman qo'lni o'pmaymiz biz. Kerak bo'lganda so'rashmaymiz ham, kerak bo'lsa so'kib tashlaymiz ham. Biz ko'ryapmiz munosabatlarda yoshlarni. Shunga savol beringlar do'stlar o'zingizlarga. Agar haqiqatdan ota-onalar hozir yoningizlarda bo'lsa, hali endi menga o'xshab ota-onani yo'qotmagan bo'lsanglar, sog'-salomat yurgan bo'lsalar, boringlarda bir qo'llarni o'ping. Qadriga yet bo'lsa ularni hurmatini qo'ygin joyiga qadriga yet bo'lsa ularni hurmatini qo'ygin joyiga bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona boyiga bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona boyiga onang borida uchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan Otang borida uchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan Yulduzlarni Ostanam qo'lning kiri Qo'yma mehr moli dunyoga Ostanam qo'lning kiri Toqcha uysang nasib qilmag'ay Agar ular og'risa bilib Onang borida uchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan Otang borida uchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan Yulduzlarni quchib yurasan Yara basa
sen qarasang qaramasang ham ular seni duo qiladi bir kuniga yaramasang ham onang borida uchib yurasan yulduzlarni uchib yurasan yulduzlarni uchib yurasan otang borida uchib yurasan yulduzlarni uchib yurasan yulduzlarni uchib yurasan yulduzlarni